Men umrimda ichmaganman, men kerakmas, ochmang, dedi Nozima. Bilasanmi, deya xirillab, qizning yuz ko'zidan o'pa boshladi u. Sen faqat meniki bo'lishing kerak, faqat o'zimniki. O'zimniki yigitning qaynoq tafti, erkalashlar qizning vujudida nozik hislarni qo'zg'atib yubordi. U o'zini butkul Tohirning ixtiyoriga topshirdi. Nozima tuni bilan ko'z yummadi. Bolalar uydan ketayotgani uchun emas, bu maskandan chiqqach holini ketishini o'ylab qayg'urdi. Go'dakligidan shu yerda o'sdi. Yeb ichishdan, kiyim kechakdan kamlik ko'rmadi. Mehribon tarbiyachilar uni oq yuvib, oq tarashdi. Biroq bemehr ota-onasining qiyofasini tasavvur etishga uringan paytlari yuragi alamga to'lardi. U boshqa qizlar kabi o'ziga ota-onaga talpinmadi. Ularga yolvormadi. Kimlardir uni olib ketishidan umid qilmadi. Qalbidagi alam uni hamma narsadan sovutdi. Hatto o'qishga, hunar o'rganishga ham qiziqmadi. Barchasiga qo'l siltab yashayverdi. Endichi, bugun birinchi marta endi nima qilaman degan savol bilan to'qnashdi. Afsuski, pushaymonlar unga suyanch bo'la olmaydi. Ertadan boshlab hayot qozonida qaynashga mahkum. Yaxshi ham bolalar uy rahbarlari yotoqxonani bizdan darig tutishmadi deb o'yladi Nozima. Erta tongda o'tkazilgan xayrlashuv kechasidan so'ng vaqtinchalik ajratilgan yotoq tomon g'amgin borarkan, aks holda men kabi ruxsatda qolganlar yo vokzalda yo katta yo'l bo'ylarida yotib kun ko'rarmidi, ish qilib xor bo'lmaydida. Shu payt 20 qadamcha narida 20 yoshlar atrofidagi uzun bo'yli, jingalak sochli bir yigit paydo bo'ldi va u kulimsirab Nozima tomon kela boshladi. Yigitning kulimsirab turganini ko'rgan qizning yuragidagi dardlari biroz arigandek bo'ldi. Yoqimtoy ekan, o'yladi o'zicha Nozima. Yaxshi qiz, muncha yoqimtoysiz, hamon kulimsirab Nozimaning yo'lini to'sdi yigit. Keling tanishaylik. Tanishib nima qilasiz? Garchi ich-ichidan shuni istab turgan bo'lsa-da, atayin so'radi Nozima. Men duch kelgan odam bilan tanishib ketavermayman. Ismim Tohir. Sizni oz-moz bo'lsa-da bilaman. Bolalar uyidan siz topdimmi? Dedi Tohir hamon kulimsirab. Nima qipti? Qovog'ini o'ydi Nozima. Hech narsa, hozir yotoqxonaga ketyapsiz, davom etdi yigit. Balki u yoq bu yoqqa borib o'tirarmiz, nima deysiz? Vaqtim yo'q. Yigit to'yqusdan Nozimaning ikki bilagidan tutdi. Bilasanmi, dedi sensirab. Seni yoqtirib qoldim. Juda jozibali ekansan, bilib qo'y. Agar sevgimni rad etsang, o'zingga ham, menga ham jabr qilasan. Iltimos, yo'limni to'smang. Yigitning dadilligidan bo'shashdi Nozima. Yotoqxonaga kirib, xona olishim kerak hali. Men seni bugun kechqurun soat 7 da xiyobonda kutaman. Borasanmi? Bilmadim. Bormasang o'zingdan ko'r. Yotoqxonangga bostirib kiraman. Nozima ortiq so'z demay, miyig'ida kulib yo'lida davom etdi. Yotoqxonadagi sharoit unchalik yaxshi emas ekan. Tayyor vanna, oshxonaga ko'nikib qolgan qizlar tor yo'laklarni suvoqlari ko'chgan katalakdagi oshxonani ko'rgach, xomush tortib qolishdi. Biroq shundan yaxshiroq joy topa olmasliklarini yaxshi bilganlari uchun dardlarini ichiga yutishdi. Endi ular shu yerda yashab o'zlariga munosib ish topishlari, o'z hayotlarini o'zlari qurishlari kerak. Mayli, dedi Nozima asabiylashib. Xonani gir aylanayotgan dugonasi Gavharni yupatishga urinib, bir kunimiz bo'lsa ko'rarmiz. Sening qo'lingda hunaring bor. Qo'li-gul sartaroshsan, menchi. Qayerga boshirib boraman? Kim meni ishga oladi? Ofitsiantkalik qilasan, dedi Gavhar malla sochlarini to'g'rilash asnosida. Hunaring bo'lmagandan keyin qilasan-da duch kelgan ishni. Nozima Tohir bilan bo'lib o'tgan suhbatni eslab dugonasini turtdi. Gavhar, maslahating kerak bo'lib qoldi. Voy, qanaqa maslahat? Hayron bo'lib unga boqdi Gavhar. Ayta qol, nima bo'ldi? Bilasanmi, meni bir yigit uchrashuvga taklif qildi. Borsammikan, bormasammikan, boshim qotib qoldi. Yigit? Kim u? Ismi nima? Tohir, deya g'urur bilan javob qildi Nozima. Baland bo'yli, kelishgan. To'xta, sochlari jingalak emasmi? Ha, taniysanmi uni? Tanimay o'libmanmi? Dedi Gavhar lab burib. O'g'ri-ku, uchiga chiqqan. Qo'ye, kulib yubordi Nozima. Topgan gapingni qara. O'g'rimish. Ishonmasang boshqa qizlardan so'rab ko'r. Tohir g'irt bezori, uchiga chiqqan cho'ntak kesar. Detdomdagi bolalarning hammasi undan qo'rqardi. Shunaqami? Nozima bo'shashib karavatga o'tirib qoldi. Mayli, bu dunyoda zaring bo'lmasa ham zo'ring bo'lsin degan gap bor. Men uchrashuvga chiqaman. Nozima xiyobonga kirib kelarkan yuragi bezovta urar. Qaltis xatoga yo'l qo'ymayapmanmikan deb o'ylab ham ko'rmasdi. Faqat mehrga tashna qalbi titrab uni oldinga yetaklardi. Tohir qizga bir dasta gul tutqazdi. Kelmaysan deb o'ylovdim. Bu gullar senga. Voy, mengami? Umrida hech qachon guldasta olib ko'rmagan Nozimaning ko'zlari chaqnab ketdi. Albatta senga, arziysan.
Nozima gullarni mahkam bag'riga bosib, bosh egdi. "Xo'sh, nima gapingiz bor edi menda?" so'radi muloyimlik bilan. "Bu yerda aytmayman," dedi Tohir atrofga alanglab. "Qara, hamma yoq odamga to'la. Yaxshisi yur menikiga boramiz." "Siznikiga? Nega? Nima qo'rqyapsanmi?" "Qo'rquv menga begona," qat'iylik bilan javob qildi Nozima. "Men faqat Xudodan qo'rqaman. Unda ketdik, o'sha yerda gaplashamiz." "Qani, kiraver," deya Nozimani yelkasidan tutib ichkariga boshladi Tohir. "Mana bu bir xonali kvartira mening uyim. Faqat ichkari yig'ishtirilmagan, xafa bo'lmaysan." "Nega stol tuzab qo'ydingiz?" so'radi Nozima o'rtadagi xontaxtaga ishora qilib. "Birovni kutyapsizmi?" Tohir kulib yubordi. "Jinnivoy, sendan bo'lak kimni ham kutardim. O'tir, tortinma. Hozir shampanni ochay." "Men umrimda ichmaganman, kerakmas, ochmang," dedi Nozima. "Bekkorlarni aytibsan. Men so'zimni ikki qilganlarni yomon ko'raman, o'tir." Qiz noiloj divanning bir chetiga cho'kdi. Tohir esa epchillik bilan shishani ochdi-da, qadahlarni to'ldirib vino qo'ydi va birini Nozimaning qo'liga tutqazdi. "Ich," dedi saldag'alashgan kuyi. "Qani ol, agar meni desang ichasan." "Demasam-chi?" Nozimaning qaysarligi tutib, qadahni xontaxtaga qo'ydi. "Xo'sh, nega indamaysiz?" "Demay bo'psan." Tohir uning mayin sochlarini g'ijimlab yuzidan o'pdi. "Men ajdahoman. Qomimga tushgan kimsa hech qachon qutula olmaydi." "Ajdaho? Ha ha ha." Nozima bu hazilomuz gapdan qotib kuldi. Tohirga esa bu kulgi ayni muddao bo'ldi. U shampanni ham unutib Nozimaga intildi. "Bilasanmi," deya xirillab qizning yuz ko'zidan o'pa boshladi. "Sen faqat meniki bo'lishing kerak. Faqat o'zimniki. O'zimniki." Yigitning qaynoq tafti, erkalashlari qizning vujudida nozik hislarni qo'zg'atib yubordi. U o'zini butkul Tohirning ixtiyoriga topshirdi. Oradan 3 oy vaqt o'tdi. Nozima hanuz ishsiz edi. Vaqtini Tohir bilan o'tkazar, kechqurun xuftonga yaqin xonasiga kirib kelardi-da, o'zini kravatga tashlab, shirin o'ylar ummoniga g'arq bo'lardi. Biroq yakshanba kechasi negadir ko'ngli aynib o'qchiy boshladi. Xonadoshlari Gavhar bilan Nodira avvaliga unga e'tibor berishmadi. Qur-qur o'qchib, vannaxonaga chopavergach o'rtaga olishdi. "Senga nima bo'ldi? Biror yering og'riyaptimi?" "Yo'q. Hech qayerim og'rimayapti," dedi Nozima bosh chayqab. "Yoqmaydigan ovqat yeb qo'yganga o'xshayman." "Bekkorlarni aytibsan," gapni ilib ketdi Nodira. "Bo'yingda bor." Nozima xonadoshiga hayrat aralashib boqdi. "Nima? Jinni bo'lganmisan? Bu nima deganing?" Nozi Gavhar uning yelkasidan tutib kravatga o'tkazdi. "Ochig'ini ayt. Tohir bilan o'rlaringda biror gap bo'lganmidi?" Bir pastlik sukutdan so'ng Nozima boshini ko'tarib deraza tomon yuz burdi. "Ha, bo'lib turgandi. Qancha bo'ldi?" "Esimda yo'q, 2-3 bo'lgandir-da." "Tushunarli," dedi Nodira uning tepasiga kelib. "Nozi, tez doktorga uchrash. Ro'yxatda turmasang, tug'ruqxonaga qabul qilishmaydi." "Tug'ruqxonada pishirib qo'yibdim menga," uni qayirib tashladi Nozima. "Bola bo'lgan bo'lsa o'ldirib tashlayman." "Ahmoq bo'psan," qichqirib yubordi qizlar baravariga. "Xudo hammaga ham beravermaydi farzandni tug'asan." "Nima? O'ylab gapiryapsizlarmi? Qaysi holimda tug'ishim kerak? Na joyim, na ishim bo'lsa." "Yo'q, shu bugunoq doktorga uchrashamanda." "Qaysarlik qilma," dedi Gavhar. "Biz o'zimiz yordam beramiz. Mana shu yerda boqamiz bolangni. O'zingni ham farzandli bo'lging keldi seni ko'rib." Nozima indamadi. Baribir homilasini o'ldirib tashlashni ko'ngliga to'g'ib qo'ydi. Ertasi kun tongdayoq Nozima oyog'ini qo'liga olib poliklinikaga chopdi. Vrach tekshiruvga kirib borarkan yuragi potirlab, ish qilib rost bo'lmasin degan o'y miyasida xuchqon o'ynardi. O'rta yashar, kulcha yuzli vrach tekshiruvlarni tugatgach, qog'ozga nimalarnidir yozdi-da, Nozimaning qo'liga tutqazdi. "Homilangiz 2 oylik bo'lib qolibdi," dedi u. Nozimaga sirli boqib, "O'zingizni ehtiyot qiling. Mana bu yo'llanma. Albatta saqlanishga yotishingiz kerak." "Yo'q," dedi qat'iylik bilan Nozima. "Men bolani o'ldirib tashlayman." "Bu nima deganingiz?" tutaqib ketdi vrach. "O'ylab gapiryapsizmi? Keyingi taqdiringizni o'ylang, singlim. Bir umr bepusht bo'lib qolasiz-ku." "Mayli," dedi Nozima nigohini bir nuqtaga tikib. "Peshonamdan ko'rdim. Bo'pti, boring. Hadeb asabim buzavermasdan borib damingizni oling." Nozima kechgacha nima qilishini bilmay xunob bo'ldi. Tohirga aytishga ham qo'rqardi. Ilgari ko'p eshitgan. Erkaklar bunday xabarni eshitgach darhol to'nlarini teskari kiyib, homilani oldirib tashlashga undashar ekan. Yoki sho'rlik ayolni ikki yo'l orasida qoldirib juftakni rostlashar ekan. "Yaxshisi oldirib tashlaganim ma'qul," o'yladi Nozima. "Tohir akamdan ayrilib qolishni istamayman. Qolaversa ishlamasam, tayinli joyim bo'lmasa, bola bilan qay ishga bosh suqib kiraman." Shu topda xonada Gavhar hovliqqancha kirib keldi. Bir muddat ostona tosh qotib turgach, Nozimaning qarshisiga to'xtadi. "Nozi, bir gap aytsam xafa bo'lmaysanmi?" so'radi u shivirlab. "To'g'risini ayt, xafa bo'lmaysanmi?" "Voy, nega xafa bo'lay, nima gap o'zi? Nega ranging oqarib ketdi?" Gavhar yana bir necha soniya sukut saqlagach tilga kirdi. "Sho'ring qurib qoldi, Nozi." "Nima? Kimning sho'ri quriydi, gapir." "Tohirni, xullas, Tohir qamalib ketibdi." "Qamalib? Qachon? Nimaga qamaladi?" Gavhar jazavaga tusha boshlagan Nozimaning yelkasidan mahkam quchdi va kravatga o'tkazib tinchlantira boshladi. "Axir senga aytgandim-ku,
O o'g'ri deb quloq solmading, mana oqibati. Hozirgina menga Yo'ldosh aka degan tanishim aytib qoldi. Do'konni o'rayotganda qo'lga tushibdi. Yolg'on, beixtiyor qichqirib yubordi Nozima. Aldayapsan. Meni Tohir akadan sovutish uchun shu gapni topgansan, yolg'on. O'zingni bos, dugonajon. Senga asabiylash mumkin emas, tushunyapsanmi? Tinchlan. Men suvdan ichib ol. Nozima dugonasining qo'lidagi piyolani olib, zarb bilan devorga qarab otdi va yugurib ko'chaga chiqib ketdi. Gavhar haq edi. Tohirning kvartirasi qulflog'liq ekan. Qo'shni kampir uni militsionerlar olib ketganini aytgach, hafsalasi bir bo'lgan Nozima ortga qaytishga majbur bo'ldi. Xo'sh, endi nima qiladi? Bittagina suyanchig'i ham qamalib ketgan bo'lsa, o'sha kundan boshlab Tohirdan darak bo'lmadi. Nozima uni topa olmadi. Militsiya bo'limiga bormoqchi bo'ldi-yu, "Sen ham uning ham tovog'imisan?" deb surishtirib qolishlaridan qo'rqdi. Umuman boshi berk ko'chaga kirib qolgandek edi. Qalbi huvillab, miyasida turli tuman dahshatli xayollar aylanardi. Nozima hanuz homila masalasida bir qarorga kela olmagandi. Bolasining keyingi taqdiri qanday kechsin tasavvur qila olmasdi. Ustiga ustak, Tohirdan ayrilishi Nozimani og'ir ahvolga solib qo'ygandi. Dugonalardan qarz ko'taraverib, yuzida yuz qolmadi. Shunday dardlar bilan oy kuni yaqinlashib, tug'ruxonaga ham tushdi. To'g'ri, juda og'ir kechdi. O'zini o'nglaganda qo'shni karavatdagi ayollarning chaqaloq emizishini ko'rib ko'ngli ezildi. O'shanda unga aytishmagandi. Ancha qon yo'qotgani bois, hushini yo'qotgan va ular o'zini kasal kelib olishini kutishardi. Nihoyat bosh vrach barvasta qora sochli ayol palataga kirib Nozimaning tepasiga keldi. "Siz qizli bo'ldingiz, singlim," dedi muloyimlik bilan u. "Tabriklayman, biroq surishtirib bilsam, turar joyingizning tayini yo'q ekan. Buning ustiga bolaga guvohnoma olish lozim. Otasi bo'lmasa qanday olasiz?" "Bilmadim," dedi Nozima ko'zida yosh g'iltillab. "Men hech narsa bilmayman. Meni tinch qo'ying, opa. Mayli, tuzalavering. Bola xususida bir fikrga kelsangiz, menga bildirib qo'yarsiz." Vrach endigina ketmoqchi bo'lganda Nozima uni to'xtatib qoldi. "Opa," dedi hamon yig'lamsirab. "Mening na tayinli ishim, na uyim bor. Iltimos, bolani shu yerda qoldirishga ruxsat beringlar. Murg'ak go'takni ko'tarib, ko'chalarda sarson qilmoqchi emasman. Shundaymi?" Bosh vrach bir muddat o'y surgan bo'lib davom etdi. "Xo'p, unda men zarur hujjatlarni tayyorlab sizga olib kiraman. Guvohlar ishtirokida imzo chekasiz. Ana undan keyin bemalol kasalxonani tark etaverasiz." Vrachning bu gapini eshitgan boshqa ayollar Nozimaga o'g'rincha qarab qo'yishdi. "Qani oyijonlar, chaqaloqlaringizni emizib beringlarchi." Oradan yarim soatcha vaqt o'tgach, to'g'ri qona hamshirasi qo'llarida ikki chaqaloqni quchoqlab palataga kirib keldi. Uni ko'rib Nozimaning yuragi bezovta ura boshladi. "Nahotki bu mening bolam?" Shu savol qalbining allaqayerda jaranglab, dast o'rnidan turdi va chaqaloqlarning biri uning farzandi ekan. Jajjigina qizaloqni hamshiraning qo'lidan og'ilib bag'riga bosarkan vujudini yoqimli titroq egalladi. Nafas olish tezlashib, onalik hissidan yuragi shirin entikdi va xuddi undan kimdir bolani tortib oladigandek mahkamroq quchoqlab shosha-pisha ko'krak tutdi. "Xudoyim, Tohir akamga quyib qo'yganday o'xshaydi ya," o'ylardi Nozima farzandining yuzlarini mehr bilan silab. "Menga nima pulni pulyapti o'zi? Nahot shunday shirin mavjudotdan yuz o'girishni xayol qilgan bo'lsam, meni yo'q. Bolamni hech kimga bermayman. Ko'chalarda sarson bo'lsam ham uni birovga bermayman. Ismini Nihol qo'yaman. Hamisha yosh Niholday gurkirab yursin." Hamshira chaqaloqlarni 20 daqiqadan so'ng olib ketgach, yana palataga bosh vrach qo'lida jild bilan kirib keldi. "Qani Nozimaxon, mana bu yerga imzo chekib yuboringchi," dedi u kulimsirab. "Nega qarab turibsiz? Imzo qo'ymaysizmi?" "Yo'q," dedi Nozima. "Bolamni hech kimga bermayman. O'zim bilan olib ketaman." "Nima? Ahmoqlik qilmang. Qayerdan oldingiz bu gapni? Ozoda opa, qayerdasiz?" Bosh vrach yo'lakka chopqillab chiqib, ayuhannos soldi. "Ozoda opa, nega bolani unga berdingiz? Nega? Men sizga nima degandim?" Shu payt hamshiraning bosh vrachiga javoban qichqirig'i quloqqa chalindi. "Bola onasini emish shartmi? Shart. Men sizning biznesingizni buzib qo'ygan bo'lsam, bo'shatib yubora qoling ishdan, tuzukmi?" To'g'ri xonadan chiqqach bir hafta o'tdi. Nozima Niholga yanada bog'lanib qolgandi. Tunlari goh Gavhar, goh o'zi chaqaloq yig'lab deguncha dast o'rnidan turib sut qaynatar, so'ngra to uxlab qolguncha navbatma-navbat allalashardi. Lekin shunday kunlarning birida Nodira kutilmagan norozi to'ng'iladi. "Nozi, xafa bo'lmagin, bolang kechalar umuman uyqu bermayapti. Axir o'zing tushunasan, erta tongda ishga borishim kerak. Bir haftadan beri ishda ham mudrab yuradigan bo'lib qoldim." Bu gap Nozimaning yurak-yuragini teshib o'tgandek bo'ldi. Dugonasiga javoban nima deyishni bilmay garangsidi. Bir o'zidan, bir taqdiridan nafratlanib ketdi. Yo'q bo'lib ketgan Tohirni xayolan la'natladi. "Yo'q, ortiqchiday olmaydi, mayman," dedi o'ziga o'zi. "Niholim o'ziga to'q oilada ulg'ayish kerak. U menga o'xshab xor bo'lib umr kechirmasligi lozim. Mayli, uni sog'inib, bir umr qiynalib azoblanib yashay. Farzandim o'ynab kulib yursa bas, balki katta bo'lganda tushunar." Nozima ikkilana bir qarorga kelgandi. Dugonalar ishga ketgach, chaqaloqni yaxshilab yurgaklab ko'chaga yo'l oldi. Ana katta yo'l bo'ylab o'qdek uchib kelgan Mercedes qandaydir tashkilot binosi ro'parasiga kelib to'xtadi. Zum o'tmay eshik ochilib, mashinadan o'rta yashar bashang kiyingan erkak, ketidan bo'yni bilaklariga tilla taqinchoqlar osgan yaltiroq ko'ylakli 40 yoshlardagi kelishgan bir ayol tushdi.
Ular qo'ltiqlashib bino ichkarisiga kirib ketishdi. Nozima tevarakni ko'zdan kechirdi, hech kim ko'rinmaydi. Mashina quloch yetmas chinor ostida turibdi. O'sha chinor tagiga qoldiraman. Xayoldan o'tkazdi Nozima, keyin poylab turaman. Bola yilsini eshitib olib ketsa ajabmas. Xudoyim ish qilib sharmanda qilmagin. Bolamning baxtini bergin. Men nobakor bandangni o'zing kechirgin. Oradan yarim soatcha vaqt o'tib, erkak va ayol binodan chiqib, mashina tomon yura boshlashdi. Endi fursatni boy bermaslik lozim edi. Nozima qizchasining 200 dan upa-upa shundoq mashina yoniga qo'ydi va o'zini chinor panasiga oldi. Qizaloq biroz tamshanib yotdi-yu, erkak va ayol yaqin kelganda xuddi shuni kutib turgandek chirillab yig'lay boshladi. "Iye, bola yig'layaptimi, Xolida?" Erkak birdan hushyor tortib atrofga alangladi. "Ha, Rahim aka, bola." Ayol mashinaning narigi tarafiga o'tdi-yu, asfaltda yotgan qizaloqni ko'rgach yugurib borib qo'liga oldi. "Asrab olamiz, dadasi qarang-chi, achigina ekan. Hali 40 ham chiqmagandir bu sho'rlikning. Nima qilamiz?" so'radi Rahim aka ko'ngli g'ash tortganini yashira olmay. "Hali zamon onasi kelib qolsa-yu, biz bilan janjallashsa-chi? Janjallashadigan bo'lganda tashlab ketmasdi," dedi Xolida opa. "Mashina eshigini ochik. Qarang, qorni och shekilli, bo'ling tez." Ayol qizaloqni bag'riga bosib, mashinaga o'tirdi. Ularni panada turib kuzatayotgan Nozima esa adoy tamom bo'la yozgan edi. U nimalar qilib qo'ygani endi aglab yetgandi. Farzandidan bir umrga ayrilib qolishi muqarrarligini butun vujudi bilan his etib, o'rnidan qo'zg'algan mashina tomon talpindi, biroq oyoqlari o'ziga bo'ysunmay, taqqa to'xtadi va xo'ngrab yig'lab yubordi. Nozima bir oy zo'rg'a chidadi. So'nggi kunlarda kechalar to'lg'anib chiqadigan chaqaloqning chirillab yig'lagan tovushi quloqlari ostida jaranglab telba qiyofasiga kirib qolayozdi. Oxiri bir qarorga keldi. Ha, o'sha xonadonni qidirib boradi. Qanday bo'lmasin qizalog'ini tortib oladi. Kerak bo'lsa ularning oyoqlariga bosh uradi, yalinib yolvoradi. Shunday xayollar bilan Nozima vannaxonaga kirib, yuz qo'lini yuvib, kran ochdi. Shu payt yo'lakdan qadam tovushlari eshitildi. Nozima seskanib ortiga burildi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, ro'parasida sochlari qirib tashlangan, yuzlari ko'kargan Tohir jilmayib turardi. Nozima avvaliga ko'zlariga ishonmay orqaga tislandi va kaftlari bilan yuzini berkitib oldi. "Qo'rqib ketdingmi?" Tohir sekin unga yaqin kelib bag'riga bosdi. "Qani, ko'zlarimga boq." Nozima itoat bilan Tohirga boqdi. "Nega so'lg'insan?" so'radi Tohir. "Kim xafa qildi seni? Eshitimcha bolali bo'libmiz, qani u?" Nozima javob o'rniga yuzini teskari burdi. Biroq Tohir uni bir zarb bilan o'ziga qaratdi. "Bola qani, deyapman, gapir." Bu savol Nozimaning yuragiga battar dard soldi. U dod solib yig'lagancha Tohirning ko'ksiga bosh qo'ydi. "Bolani, qizingizni, xo'sh nima bo'ldi, o'ldimi? Nima bo'ldi, gapir," dedim. "Nozima, gapir. Bolani birovlar olib ketib qochdi." "Birovlar kim? Nega olib ketadi, nega?" "Tohir aka, sizni qamal deyishgandi-ku, rostmidi?" "Ha," dedi Tohir, ovozini hiyla pasaytirib gumon qilishgandi. "Lekin aybimni isbotlay olishmadi, qo'yib yuborishdi." "Sen savolimga javob ber, Nozi. Yuragim potirlab ketyapti, tushunsang-chi. Kim olib ketdi mening bolamni?" "Tanimayman. Biz chaqalog'imiz ikkimiz yotoqxonadagilarning joniga tegdik. Bu yoqda ish topilmasdan qiynalib ketgandim. Axir bolani qanday boqardim? Nafaqa beradigan joylarga borsam ish joy talab qilishdi. Xullas, bolani bir boyvachchaning mashinasi oldiga qoldirib, Nozimani ikki yelkasidan tutib o'ziga qaratdi Tohir. "Ahmoq, bu nima qilganing? Endi nima bo'ladi?" "Tohir aka, meni qiynayvermang. Bolarimcha bo'lib yuribman o'zim ham. Undan ko'ra bolani topaylik, Niholimni qaytarib olaylik." "Demak, ismini Nihol qo'ygansan," dedi Tohir hanoz qovoq qo'yib. "Hech qursa mashinaning davlat raqamini eslab qolganmiding?" "Ha, esimda, bir marta ko'rganimda eslab qolganman." "Tohir aka, tezroq yuring, o'sha bino yoniga boraylik, ularni albatta uchratamiz." Alamlar girdobida kuyib kul bo'layozgan ikki yosh to kechga qadar shahar kezib, Nihonni olib ketgan Rahim akaning mashinasini qidirishdi. Afsuski, topa olishmadi. Hafsalasi pir bo'lib ortga Tohirning kvartirasiga qaytayotganda nimadir bo'ldi-yu, Nozima beixtiyor ortga o'girildi va baqirib yubordi. "Tohir aka, ana, mashina o'tib ketdi, qarang. Qani, qay biri?" Hovli qilib katta ko'cha bo'ylab chopa ketdi Tohir. "Qani mashina? Xovona Mercedesni ko'ryapsizmi? Qora rangli, ko'rdingizmi?" "Ha, ko'rdim." Tohir shunday deb taksi to'xtata boshladi. Yarqiragan Nexia oyoqlar ustiga kelib to'xtagach, surishtirib ham o'tirmay mashinaga o'tirdi. "Chiq, Nozi," qichqirdi Tohir. "Tez bo'l. Akahona Mercedesning ketidan haydang. Faqat tezroq bo'ling." Nihoyat Mercedes tor ko'chaga burilib, hashamatli hovli ro'parasida to'xtadi. "To'xtang, haydovchiga buyurdi Tohir. Qancha bo'ladi?" Haydovchi ulaqini aytdi. O'sha pishiq hisob-kitob qildi-da, mashinadan tushib Nozimani qo'ltiqlab oldi. "Bardam bo'l," tayinladi unga. "Yo'l yura-ke, sharmandalik qilib turib olasan. Ko'ryapsanmi, boyvachcha ekan. Shallaqilik qilmasang, bolani ololmaymiz." Darvozaga yaqin kelichgach, Tohir tugmachani bosdi. Zum o'tmay, Zulfin sug'urilib ostonada Rahim akaning o'zi hozir bo'ldi. "Kelinglar," dedi u muloyimlik bilan. "Xizmat." Tohir gapir degandek Nozimani turtdi. "Biz..." tutila-tutila gap boshladi Nozima. "Biz qizchamizni olib ketgani kelgandik." "Nima? Qanaqa qizcha?" "Balki adashib boshqa yoqqa kelib qolgandirsizlar." "Yo'q," dedi qat'iy ohangda Tohir. "Bizning chaqalog'imiz sizlarnikida, buni aniq bilamiz. Iltimos, yaxshilikcha bolani beringlar." "Shunaqami?" lab tishlab yer chizib oldi Rahim aka. "Sizlarga bola kerakmi?"
Qanaqa bola? Aniq bilasizlarmi o'zi? Shorada ularning suhbatini eshitdimi? Ichkaridan Xolida opa chiqib keldi va Nozimaga yaqinlashdi. Xanima kerak senlarga so'radi dag'allik bilan. Nega mening erimni shantaj qilyapsizlar? Hech kim shantaj qilayotgani yo'q. Nozimaning o'rniga javob qildi Tohir. Biz o'z farzandimizni qidirib keldik. Uni olib ketishimiz kerak. Bizda hech qanaqangi bola yo'q dedi Xolida opa yuzini ters burib. O'zlaring katta ko'chaga irg'itib ketasanlarda, keyin yugurasanlar. Keliningiz ahmoqlik qilib qo'yibdi-da. Dedi Tohir sal past kelib. Kap katta odam ekansizlar, tushuninglar axir. Endi gapirishga chog'langan xotinini nari surib Tohirga yuzlandi. Qani ichkariga kiringlar dedi u. Buni qanday gaplarni ostonada gaplashmaydilar. Hali ostonaga hatlab ichkariga kirmaslardan xonalardan birida chaqaloq yig'lay boshladi. Tanish ovozni eshitgan Nozima birdan bezovtalanib o'sha tarafga yurdi. Lekin Xolida opa yo'l bermadi. O'zim xabar olaman dedi u Nozimaga yib qo'ygudek sovuq boqib. Sizga kim qo'yibdi chopqonlashni? Qani singlim o'tirib olinglarchi. Kursilar tomon ishora qildi Rahma aka. Joylashib o'tirishgach, Tohirga so'z qotdi. Siz kim bo'lasiz, uka? Menmi? Dedi biroz qo'rslik bilan Tohir. Shu qizchaning otasiman, nima edi? Yaxshi. Rahim ularga bir-bir ko'z tashlab olgach davom etdi. Demak, chaqaloqni olib ketgani keldinglar, shundaymi? Xuddi shunday. Biz uni ko'chadan topib olib boqayapmiz. Buning ustiga o'z nomimizga o'tkazib olganmiz. Bu yo qandoq bo'larkin? Yolg'on gapirmang, dedi Tohir. Biz ham qonun qoidalarini sizdan kam bilmaymiz. Yaxshilikcha bermasangiz, o'zingizdan ko'ring. Sizda qalarni ko'p ko'rganman. Zo'rsan-ku, ha? Sovuq kulib qo'ydi Rahim aka. Mayli, qani bir chiranib ko'rchi. Axir bola bizniki, dedi Nozima yig'lamsirab. Jonam aka, tushungan odamga o'xshaysiz. Bolamni qaytib bering. Xudo xayringizni bersin. Shorada Xolida opa nihonni ko'targancha ularning ro'parasiga kelib o'tirdi. Berib bo'pman, dedi u, yosh to'la ko'zlarini ro'molchasiga artib. Men bir umr farzandli bo'lishni orzu qilganman. Mana Xudoyimning o'zi berib qo'ydi. Bolani ber. Nozima to'satdan o'rnidan turdi-da, Xolida opaning qo'llariga yopishdi. Nihonimni ber. Yaxshiyam Tohir uni to'xtatib joyiga o'tkazdi. Aks holda Nozima bu ayolni yumdalab tashlashdan ham to'ymaydigan ahvolda edi. Rahim aka bir nuqtaga tikilib o'ylanib qoldi. So'ng salmoqli ovozda gap boshladi. Xo'p, unda menga quloq solinglar. Janjal bilan ish bitmaydi. Bolani sizlar tashlab ketgansizlar. Biz bo'lsak uni topib uyga olib keldik va asrab oldik. Mantiqan olib qaraganda siz ham biz ham haqmiz. Shunday ekan uka, men sizlarga bir kelishuvni taklif qilaman. Rahim aka ildam yurib borib burchakda turgan temir sandiqni ochdi-da, dasta-dasta pullarning bir qismini olib kelib, stol ustiga tashladi. Mana, oling. Mana shu pulni oling.